Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Respublikasi Davlat Milliy Kutubxonasi O'zbekistondagi eng yirik kutubxona bo'lib, kutubxonashunoslik va bibliografiya bo'yicha O'zbekiston Respublikasining ilmiy uslubiy markazi hisoblanadi. Respublikaning ma'naviy madaniy markazi sifatida jamiyatning ma'naviy va axborot ehtiyojlarini qondirish, fan, ma'rif, milliy madaniyatni boyitishga xizmat qiladi. Mamlakatdagi barcha kutubxonalar uchun kutubxonachilik, bibliografiya, ilmiy tekshirish metodi va axborot ishlarini amalga oshiradi. O'zbekiston Milliy Kutubxonasi Xalqaro Kutubxonalar Assotsiatsiyasiga a'zo bo'lib, uning tashkil etilganiga 150 yil to'ldi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Bu yil O'zbekiston Milliy Kutubxonasining 150 yilligi nishonlanmoqda. Shu munosabat bilan an'anaviy bo'lib qolgan mazkur xalqaro anjuman kengaytirildi va unda bu gal bir qator xorijiy mamlakatlardan kelgan soha mutaxassislari ishtirok etadi. 1870 yili may oyida Toshkent ommaviy kutubxonasi sifatida ochilgan ushbu ilmgoh fondi o'sha davrda 1200 nomdagi 2200 dona kitobdan iborat bo'lgan. Ushbu maskan 7.5 millionga yaqin axborot kutubxona resurslaridan iborat. Assalomu alaykum. Va biz hozir nodir asarlar saqlanadigan bo'limga yetib keldik. Bu yerda esa albatta mana shu qadimiy kitoblarga tegishdan oldin maxsus qo'lqopdan foydalanish talab etiladi. Va bizni qo'limizdagi esa Movardiyning davlatchilik tarixi degan kitobi. Bundan esa aytish lozimki, bir necha xorijiy mamlakatlar o'z konstitutsiyalarini aynan mana shu Movardiyning davlatchilik tarixi kitobidan foydalangan holda bitishgan. Konferensiya dasturi doirasida kitobxonlik masalalari, kutubxonachilikni yurtimizda yanada rivojlantirishdek dolzarb vazifalar hamda sohada o'z yechimini kutayotgan masalalarga bag'ishlangan ilmiy shobalar, amaliy seminarlar, mahorat darslari onlayn va offlayn tashkil etilishi rejalashtirilgan. İlk marotaba O'zbekistonda axborot kutubxona alochisi ko'krak nishoni ta'sis etildi. Aynan ko'krak nishonini taqdirlash marosimi ham konferensiya doirasida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Joriy yilda ilk bor konferensiya doirasida mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo davlatlarning o'zaro hamkorligi bo'yicha kitob va mutolaa jamiyat taraqqiyotining strategik resursi mavzusida forum o'tkaziladi. Xalqaro konferensiya 21 may kuniga qadar davom etadi. Bu kun Nozimjon Teshayev, Ulug'bek Ilhomov, Toshkent.